Bismillah. Sabr qiling, kelin. Ichingizda qurtingiz bormi, nima bola? Bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kim esmi siz ham, ey? Hozir, mana. Pishdimi ovqat? Hozir boryapman mana. Hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tualetga kirib chiqay hozir. Voy, tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz ochqab ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket, murdashav. Uzr. Hozir. Fuh, qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingni kuydirib chiqqur. Sorry, sorry. Ham dada. Qara, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Aha. Bo'pti. Xo'p. Qani endi, bismillah. Padaringga la'nat. Hozir 1 minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimani sen eringmi? Eshityapman, kelin. Mashinaga qanaqa kabel qo'yilganmi uyga? Zamikani bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham cho'tki ishlaydi. Zamikaniya bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon, butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r ekan. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh olinglar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, san boshlasan, kattasan. Ammo kattaman, ha? Ha. Man boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvay dosan. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yur sen. Tir.